ishni bilaman, hamma ayollar o'ylab yuribdi. Ya'ni yangi yilga stolimni qanaqa qilib bezatsam ekan yoki nimalar qo'ysam ekan, nimalar pishirsam ekan deb o'ylab yuribsizlar. Bilaman. U vaqtda juda ham ko'p ishlar qilishingiz to'g'ri kelib qoladi. Ya'ni stol bezatasizlar, ovqat qilasizlar, choy qilasizlar, hammasini qilguningizgacha yangi yilni ham o'tkazib yuborasizlar. Endi o'ylab o'tirishingizga hojat yo'q. Ya'ni biz bormiz, sizlarga tayyor qilib arzon aksiya narxida pishiriqlarimizni pishirib beramiz. Albatta odamlar nimaga uchishadi? Ya'ni arzon narsaga uchishadi va arzon bo'lsa, sifatli bo'lsa, ta'mlari zo'r bo'lsa, kim olmaydi? Hamma oladi. Shu uchun sizlarga premium darajadagi, ya'ni sifatli narsalardan qilingan tortlarimiz, medovimiz, napoleonlarimiz, yangi yilgi stolga nima qo'yish kerak bo'lsa, hammasini sizlarga aksiya narxida qo'yib bermoqchiman. Shu tortni necha pulga qilib berdim deb o'ylaysizlar? Ya'ni 10 kishilik tortimiz attiga 250 mingga qilib berildi. Chunki buni men 350 mingdan sotganman, lekin aksiya narxida 100 ming tushirib 250 mingga chiroyligini o'zlari xohlagandek ichlarini to'la nachikalarni, marojniy kremlari bilan birga qilib berdim. Endi sizlar bizdan 1-dekabrdan 31-dekabrgacha 2 kishilik bentoyimiz 79 ming, 4 kishilik 139 ming. Qolgan tortlar bilan beodat bemalol tanishib olsangiz bo'ladi. Yangi yilda hamma yangi yil shukuhini surayotgan paytda siz oshxonada turib, narsa pishirib, kechasi yana u narsalar baribir ertasi kuni qolib ketib, uvol bo'lishi ham bor. Agar sizlarga ham shunaqa chiroyli dizayndagi tortlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 31-dekabrgacha bemalol zakaz berishga ulgurib qolinglar. Chirchiq bo'ylab albatta dastavkamiz ham mavjud. Ha, aytgancha, yurechani qizartirib, podpiska bosib qo'yishingizdan chiqmasin.